Volgani sevuvchi insonlarga 31.02 удар ekan omon. Xo'p, ranglari ham мокрый mi? Qorani allam balosi. Yig'ilib. Ketishdi, qaranglar, ketishdi. Bundan 20 yil oldin, 30 yil oldin mana shular eng boy odamlarni to'yiga chiqardi, ZAGSga. Hokimlar toshigan, men Sharxon nima shu eslayman, nafaqat Sharxon, Rossiyada ham hokimlar toshigan mashina edi. Ammo hali ham utar ekan состояние si. To'g'risini aytaman, yonboshdan olgani jo'la to'layapman, sabab quvib o'tishim kerak. Yoshi katta mashina, yoshi katta hurmat. Quvib o'tib videoga olgani jo'la to'layapman. Yomon o'ta o'ta go'zal ekan. Diskalari ham bitta kayfiyat.